Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha aziz qadrdon YouTube bag'riga barchalarga assalomu alaykum deymiz. Albatta sizlar bilan Andijon shahri markazida sizlar uchun qisqacha video tayyorlashni niyat qildik. Albatta barcha narsa, barcha videolarimiz inshaalloh sizlar uchun ko'rib tomosha qilinglar, maroq olib, albatta inshaalloh bizdan rozi bo'lsinglar. Alloh sizlardan barchalaringizni rozi qilsin. Video tomosha qilamiz, marhamat.